Ma'lumki, insonga berilgan eng bebaho ne'matlardan biri o'z vatanida yashash. Chunki vatan uning kindik qoni to'kilgan, go'daklik chog'i o'tgan, ilk qadamlarini qo'ygan, yoshlik, keksalik davrlarini suradigan, xotiralari muhrlangan ota-bobolarining yurti, farzandu nabiralari ulg'ayadigan zamindir. Alloh taolo har bir insonga vatanni sevish va unga muhabbat qo'yish tabiatini ato etgan. Haqiqatda hammamizning qalbimizda muhabbatimiz bor vatanimizga. O cho'li biyobonda yashayotgan bir afrikalik ham so'rasangiz, hech narsa bo'lmasa ham o'zini yashagan joyini maqtaydi. Chunki Alloh uni qalbiga o'sha cho'li biyobonni chiroyli ko'rsatib qo'ygan. Hech narsa yo'q, sharoit yaxshi emas, lekin uni qalbida o'sha joyda tug'ilib o'sganligi uchun muhabbati bor. Vatan nima degan savol berilsa, vatan bu ajdodlarimiz. O'zga yurtlarga safar qilamiz. Ayniqsa arab yurtlariga borganimizda, safar qilganimizda Imom Buxoriyni nomlari olinsa, bir g'urur paydo bo'ladi bizda. O'zi biz u kishini yaxshi bilmaymiz. U kishi yozgan asarlarini ham bilmaymiz, o'qimasak ham Imom Buxoriy desak, xuddi u kishini bir o'g'illari yo qizlari yo nabiralari bo'lib qolamiz o'sha yerda. Nima uchun? Siz bizga g'urur beradi, bizni yurtimizdan, bizda yotibdilar degan bir tushuncha bor. Bu vatan bu. Misrga borsangiz, suv o'lchagichni yaratib qo'ygan inson vatandoshimiz ismi yozib qo'yilgan. Ko'rib maqtanasiz. Ha bu O'zbekistondan deysiz. Bu sizni qalbingizdagi vatanga bo'lgan muhabbatingizni bir ko'rinishidir. Shuningdek, tog'larimiz, bog'larimiz, so'lim go'shalarimiz butun dunyoni shu bugungacha va bundan keyin ham lol qoldirayotgan binolarimiz Samarqand va Buxoro, Xorazm va Xiva va bugun zamon talabiga mos bo'lgan yurtimizda bo'layotgan binolarni bu vatan deymiz. Chunki bizni bildiradi, bizning kimligimizni bildiradi. Qayoqlardan pullarni sarf qilib Buxoroga ziyoratga kelyapmiz. Qaysi bir yurtlardan boshqa qit'alardan Xivani ko'raman, Samarqandni ko'raman deb kelyapti. Demak, buni hammasi bizi vatanimiz. Shu bilan birga buyuk bir tariximiz bor bizani. Butun dunyo o'qib lol qoladigan tariximiz bor. Amur Temur davridagi Temur tuzuklari degan kitobni ko'pchiligimiz o'qiganmiz. Buyuk ajdodlarimiz qanchadan qancha tarixlarimiz bor. Bu ham siz bizi vatanimiz. Mehmonsevar, sahovat pesha xalqimiz bu vatan bu. Ha? O'zga yurtlardan kelganlar bizni viloyatlarimizga kelib mehmondo'stligini ko'rsa hayron qoladi. Chunki biz shunaqa bir xalqmiz, shunaqa millatmizki, borini dasturxonga qo'yib mehmonni xursand qiladigan. Bu aynan islom bu, aynan din bu. Ibrohim alayhissalom mehmonsiz taom yemas ekanlar. Zuyufsiz o'tirmas ekanlar. Ko'chadan birovni chaqirib bo'lib bo'lsa ham taom yer ekanlar. Bu Ibrohim alayhissalom sunnatlari. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam esa uchta narsada shoshilish qilsa bo'ladi, shoshilsa bo'ladi. Shundan bittasi uyga mehmon kelsa, darrov taom pishirsa. Bizning xalqimiz aynan shu. Borini dasturxonga qo'yadi. Kerak bo'lsa birovdan vaqtinchalik qarzga olib bo'lsa ham uyga kelgan mehmonni ko'nglini ko'tarib mehmondo'stlik qiladigan xalq, bu bizning xalqimiz, bu vatan degani. Barcha go'zal sifatlar nimaiki bor, har bir viloyatimizda bor. Bir-birimizga o'xshamagan, bir-birimizni to'ldiradigan go'zal sifat bu bizning xalqimizda, bizning millatimizda bor.